Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech, hurmatli do'stlar, obunachilar, treyderlar, bo'lajak treyderlar, professional treyderlar, boshlovchi treyderlar. Bugungi jonli efir uchun nima deydi? Maxsus tayyorgarlik ko'rganman. Uber emas, sizlarga bu jonli efir yoqadi. Albatta, chunki sizlarga endi juda ham hech kimga deyolmayman, u juda ham ko'pchilikka ko'rsatmagan narsalarni ko'rsataman va uveriman, aynan trading haqidagi ko'pchilikning fikri bugungi jonli efirdan keyin o'zgaradi. Chunki bugun haqiqatdan o'sha anonsda aytilganidek, sizlarga 1000 dollardan qilingan 1 million dollar bu qanchalik real, bay reallikka yaqin. Bugun sizlarga faqat gapirmayman, faqat ko'rsataman. Xabilayimga o'xshab noqlaman ekranni. Vot. Albatta sizlarga yoqadi. Buning uchun sal zerganli tomonlardan boshlaymiz va qiziqarli joylarga o'tamiz. Xo'p. Birinchi navbatda minglab SMS'lardan bilish mumkinki, umuman olganda haqiqatdan ham pandemiya, bilasizmi, mana o'zi trading sohasi mashhur soha edi, masalan bir asrdan uzoq tarixga ega va juda ham nima deydi, tushunarli daromad juda ham katta bo'lgan sohalardan biri va har narsani minus plusi borda har bir sohada. Shuning uchun biroz uzoqroqdan kelaman sizlarga, tushunarliroq bo'lishi uchun, biroz zerikarli bo'lishi mumkin, lekin albatta oxirida sizlar o'sha raqamlarni ko'zingiz bilan ko'rasizlar. Ya'ni aynan pandemiya sohani bir necha barobar qiziqishni oshirib yubordi. Masalan, deylik, sohaga 50 million odam qiziqqan bo'lsa, deylik, masalan, butun dunyo bo'ylab 50 million odam qiziqqan bo'lsa, deylik, 10 million odam qiziqqan bo'lsa, pandemiyadan keyin trading sohasiga 100 million odam qiziqib ketdi. Ko'rgan bo'lsanglar, aynan kriptovalyutaga, valyutada bo'lgan ajiotaj esa butun shou biznesni ham tortib ketdi o'ziga. Bloggerlar ham qolmadi-yu, Habib, Cristiano Ronaldo ketdi-yu, hamma Morgenstern Rossiyada, hamma kripto bo'lib ketdi, hamma yo'q. Bunga sabab bu insoniyatdagi aslida ochko'zlik, ya'ni ochko'zlik qaysi ma'nodaki tez boyib ketish ilinji va ko'p daromad qilish ilinji aynan sohaga bo'lgan qiziqishni nihoyatda oshirib yubordi va bir qancha rekordlar urildi insoniyat tarixida. Tasavvur qilish mumkinmi? 8000 funt sterlingdan 1 milliard dollar, bu o'sha Shibuda yoki Dogecoin kelasidan bittasida qilingan britaniyalikning daromadini tasavvur qilinglar. U qanaqa tasavvur qilish mumkin? Efirni 1400 odam ko'ryapti. Mingtasidan oshig'ida, mingtasiga yaqin deylik, balki mayli 500 ta odamda 8000 dollar topiladi. Bu tasavvur qiling, milliard dollar. Vot realiga qaytamiz va mana shu nima deydi, success history-lar, o'zbekchasiga bilmayman nima bo'ladi, mana shu omadli yurishlar deb turaylik, ko'pchilikni shohiga bu fakt, buni ko'rgan odamlar, eshitgan odamlar albatta mana hech bo'lmaganda takrorlashga harakat qilib ko'ray deydi. Biz bugun sizlar bilan umuman boshqa, bugun sizlar bilan biz realli trading haqida gaplashamiz. Nimaga realliligini albatta oxirida tushunasizlar. Reality trading degani bu barcha odam qilish imkoniyati o'ta yuqori bo'lgan narsa haqida gaplashamiz sizlar bilan. Vot, uning uchun texnologiyalar haqida va ungacha yetib borishimiz kerak. Juda ham ko'pchilik bizdagi mana yigitlarni, qizlarni eng katta muammolardan biri hozirda nihoyatda o'zlariga past baho berishlar. Nihoyatda o'ta juda ham ko'pchilik bizda o'ziga juda ham past baho beradi. Bu yaqqol sezilarli narsa. Nimaga? Maqsad juda ham ko'p SMS'lar keladi, shundan bilish mumkin. Maqsad qanaqadir, masalan, o'rgating deyishadi, masalan, xo'p, mayli,
ko'pchilik aytadi, real hisob ochmoqchiman, yordam bering deydi. Xo'p, mayli. Mana bu broker o'zi umuman bilim yo'q, lekin nima deb o'sha narsani qilib ko'rmoqchi. Mayli, qilib ko'rish kerak, hamma narsani qilib ko'rish kerak, to'xtamasdan qilib ko'rish kerak, lekin qilib ko'rishdan oldin ma'lum bir etaplardan o'tish kerak. Вот. И шуна келіп шығып етіші мүмкін ки, вот бізді вот хақиқаттан жүде ем көп, делік фондлар, яки нима дейді, жүде ем миллиардный фондлар мавжуд масты, нимаге чуть не хоятта мақсат кичкене де, вот нимаге масалы хос курста, мен материалла таялап койдым, хайран қолысы рақамланы көріп, ва бізді да халия моше, ким надыр, нимадыр, орген олып, шо, озыны бір 1000 доллар, 2000 доллар көп етір, дарамат қылыш, bu narsani qachon unutmas ekanmiz, bu narsani yondashuvini biz o'zgartirmas ekanmiz, bizda hech qanaqa rezultat bo'lmaydi. Вот. Shuning uchun bugun sizlar bilan aynan shu maxsus son deydimi, shu ko'pchilikni reallikka harakat qiltirish, albatta shunaqa raqamlarga haqiqatdan chiqishi mumkinligi, lekin bunga to'g'ri yo'l bilan va to'g'ri vaqtni taqsimlash orqali chiqish mumkinligi haqida gaplashish. Bu juda ham muhim narsa. Endi qaranglar. Men sizlarga bir narsani aytaman. Men faqat men realist odamman. Faqat o'zimdan kelib chiqib gapiraman. Nimadir hamma o'zining fikri bor, lekin men ko'proq o'sha o'zimni tariximdan, aynan tradingdagi 13 yillik tarixdan kelib chiqib insonlarga maslahat beraman. Bu maslahatdan esa nima deydi? Maqsad insonlarni to'g'ri yo'nalishga, to'g'ri o'ylashlariga sababchi bo'lish. Juda ham ko'p SMS'lar keladi, yordam berib yuboring deydi. Nimaga aytsam minusdaman deydi. Qanaqa qilib inson o't och ko'zlik kelibdi misol. Men minusdaman deydi. Men bay ochib qo'ydim, sel ochib qo'ydim, itadalar. Bu trading emas, bu kazino bu. Bu trading, umuman sizlarga bugun kurs beraman. Haqiqiy trading nimaligini, raqamlarda, natijalarda, umuman hammasini kurs beraman va maqsadim bugun ko'rayotgan 90% 10% inson o'zi biladi demoqchimanda. 90% insonni umuman tradingga bo'lgan dunyoqarashini umuman o'zgartirish. Endi qaranglar, 2011 yil kirib keldim, to'g'rimi? Masalan, o'rganishni boshladim. Va sirasi aynan sohani mohiyatini tushundimki va raqamlarni o'rganib chiqqan holda o'sha yillar talabalik paytlarimda to'xtadim. Mani maqsadim hozir 2000 dollar hisob raqamimni to'ldirib oyiga 300-400 dollar daromad qilish emas. Mani maqsadim trader bo'lish. Tasavvur qiling, trading sohasiga kirib keldingizmi? 99% odam tezroq daromad qilish, pul topish itakdali. Chunki mana kanalimda savdo g'oyalarini berib boraman, deyarli 90% ishlaydigan g'oyalarni o'zimga uverim bo'lgan ana odamlar shundan daromad qilyapti. Ну просто условно. А lekin o'sha kommentariyalardan bilish mumkinki, ko'pchilikni baribir dardi daromadda pul ishlashda. Bu yomon emas aslida, chunki hammamiz dardimiz shu-da, meniki ham dardim shu, qanchadir pul ishlash, sizniki ham bu normal holat. Lekin bu to'g'ri yondashuv orqali qilinsa, bu sizni yo'qotishsiz va kattaroq raqamlarga olib borishi mumkin. Va bugun shu to'g'ri yondashuv haqida sizlar bilan gaplashamiz. Xo'p, o'sha yillarda meni maqsadim trader bo'lish, lekin ko'pchilik o'ziga bunaqa maqsad qo'ymaydi. Meni maqsadim trader bo'lish demaydi. Men hozir palonchidan o'rganaman, palonchi joyiga boraman, so'y 1000 dollar qo'yaman, uni 2000 qilaman, 4000 bo'ldi, eyfariya ketdi. Bir qancha traderlar turi bordi, yana bir turi bor. Ki o'rganadi, amal qiladi, praktika qiladi, keyin zvezdani quchoqlaydi. Keyin Dubayda kelib, arendaga mashina olib, keyin intervyular berib, zvezda bo'ldi. Maqbud pik shu, mana O'zbekistondan ketishimga asosiy sabablardan biri aynan pik shu bo'ldi. Ya'ni cho'qqi, undan cho'q. Men sizlarga bugun cho'qqi haqida gaplashamiz sizlar bilan. Haqiqiy cho'qqi qanaqa bo'lishi kerak? Albatta buni raqamlarda ko'ramiz. 7 ta, 8 ta raqamlarda ko'ramiz albatta. Вот. Trader bo'lsam, albatta men tasavvur qiling, hamma fokusi trader bo'lish. Trader bo'lish nima degani? Trader bo'lish bu natijaga erishish degani. Bu degani pulni ko'paytirish to'g'ri, lekin konservativni to'g'ri raqamlar bilan ko'paytirish. Va albatta bugun uverimman, shu ko'rayotgan barcha insonning fikri raqamlarga bo'lgan faktlar bilan men isbotlab berishga harakat qilaman sizlarga. Zvezdani quchoqlaydi va albatta bizda
Ben xursandman trading bir tomondan xursandman. O'zbekistonda juda ham ko'pchilik qiziqayotgani va juda ham ko'p kurslar tashkil qilingani. Men hech kimni bu sohada qanaqadir men kurschi emasman men. To есть konkurentni bilmayman. Faqat bir narsa meni biroz tashvishlantiradi. Ya'ni tradingni boshqalarga o'rgatayotgan markazlar aynan sohada haqiqiylikni, reallikni insonlardan tortib olishadi. Qaysi ma'noda tortib olishadi? Masalan, o'quvchilar qilingan bozor to'lqinsimonlik doimiy ravishda bozorda narx qaytadi. Odatda 80% bir diapazonda yuradi bozor. Va afsuski kurslardan keyin ko'pchilik natijalarni qo'yishadi. Bizning o'quvchilar qilgan daromad, bizning bir haftalik daromad, 3 kunlik daromad bu prosta mif, bu afsona bu. To есть unaqa bo'lmaydi haqiqiy tradingda. Haqiqiy tradingdan ancha yiroq narsalar. Natijada boshqa bir yaxshi hayotni orzu qilayotgan inson u narsaga ko'rib, men ham buni xohlayman deydi. Lekin длительность degan narsa bor, ya'ni uzoq muddatlik bu o'ta muhim narsa. Stabillik juda ham muhim narsa hisoblanadi. Uzoq muddatlik bu bir necha yillar arzi do'stlar. O'sha odam o'sha bir haftada 500 dollar qo'yib 1600 dollar qilgan odam yo'q bo'lib ketadi umuman tradingda. Ishoninglar, yo'q bo'lib ketadi. 90% kimdir eksperiment qilib bo'sh juda ham bekorchi vaqti bo'lsa o'sha odamlarni topib, borib surishtirib, qidirib statistika qilinglarda 20 ta odamdan bitta odam qolgan bo'ladi, u ham yo'q bo'ladi. Ya'ni vaqtinchalik daromadni odamlarga ko'rsatib, sohaga qiziqtirish orqali biznes qilish bu yaxshi emas-da o'rtoqlar. To'g'ri, men bugun ko'proq kayfiyat haqida, bu negativdan yiroqroq bo'lishga harakat qilaman, shunchaki bu mani maslahatim. O'zimni o'quvchilarim orasida ham juda ham ko'p deb unaqalar. Menda o'qib ketib, kurslar ochib, itakdali. Xo'p, mayli. Lekin hech bo'lmaganda 2 yil natija qilib, shu sohada nonini yeb, ana undan keyin boshqa insonlarga bilimini mazza. Xo'p, men poddержка qilaman shunaqa insonlarni. O'zim reklama qilib berishim mumkin. Mana shu bolaga boringlar deb. Lekin uning uchun o'sha inson meni ishontirish kerak. Azizaka, mana 2 yildan ham sohada daromad qilaman. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'pchilik aytadi, aralashma, tanqid qilma, o'zingni ishingni qilib yur. Xo'p, mani maqsadim odamlarga naborot o'sha insonlarni foydasi, boshqa insonlarni juda ham ko'p SMS'lar o'qiyman, minus qilib qo'ydim, buna qilib qo'ydim, buna qilib qo'ydim, shoti minus bo'lib ketdi. Sabab nimada? Sabab bilimsizlikda ham demaylik, chunki hamma bilimsiz boshlaydi, butun dunyoda ham shunaqa, Amerikada ham, boshqa joylarda ham shunaqa. Lekin nima deydi? O'sha xatoni tushungan holda nima deydi? Sohani o'rganib boshlash vaqti keladi-yu o'sha birinchi xatodan keyin. Yo'q, bizda davom etaveradi nima deydi? Afsuski shu narsa. Soha umuman boshqa. Odamlar o'ylagan trading boshqa. Ya'ni haqiqiy trading umuman boshqa. Va buning uchun sizlarga kelinglar, bu reallik tradingda raqamlar, bu raqamlar bilan nima deydi? Sizlarga men bugun ko'rsatib beraman. Sizlarga top upravlyashilar va raqamlar butun dunyodagi top haqiqiy natijalar. Endi shunchaki o'sha narsani ko'rsatishdan oldin 2000 ta odamga savol bor, albatta kelinglar buni kattadan. Tetatet sizlar bilan vizual virtual sizlar bilan suhbatlashaman. G'oyibona deydi-yu. Avvalambor o'zingizlardagi summa trading uchun ajratgan, investitsiya uchun ajratgan summani hisoblanglar. 2. Hozir o'zini hisoblanglar va oyiga qancha daromad meni qoniqtiradi. Sizlar javob topinglar. Javoblar eshitdim mana kimdir azdagi 5%. 10%, 12%. Hani yoz. Okuma kimdir etmedi. Kimdir etmedi. Ay 100%. Bu. Endi tasavvur qilinglar masalan siz deylik har kun masalan 10 tadan turnikka tortinasiz bitta qo'shmoqchisiz. Agar bitta qo'shmoqchi bo'lsangiz qo'shasiz. Harakat qilib tortinib kuchingiz qolmasa, lekin 10 tadan keyin 20 ta turtin tortanaman siz ishoning umuman to есть sizda shans nolga yaqin umuman nolga yaqin bu tradingda ham shunaqa ya'ni haqiqiy raqamlar agar farqiga bormasangiz sizda shans yo'q buni tan olsangiz trader bo'la olasiz tan olmasangiz trader bo'la olmaysiz endi qarang bir necha milliard inson bor bir necha milliard odamlardan bir necha yuz yoki deylik ming hech nima emas milliarddan ming mingta odamni kichkina summadan katta summa daromad qilganini eshitib mana bular qilganu deyish u prostatak bir necha milliarddan birga
bir necha milliarddan o'sha insonlar qatoriga tushmoqchi bo'lgan odamman deganda o'ziga shans qanchalik, vaziyatingiz qanchalik, bir necha milliarddan birga teng endi o'zingizlar qolganini o'ylab ko'rasizlar. Bu buncha qilgan. Menga o'sha azaga men palonchi palonchi trader, o'zbek, o'zbek trader, boshqa o'zi men bu bola 700 dollardan 12 mingga ko'taribdi. O'sha gapirishda o'zi ma'no yo'q, ya'ni ko'taribdi. Kazinoda pul ko'tariladi, tradingda daromad qilinadi. Bu birinchidan, ikkinchidan delitlis yo'q unda ham. Tasavvurlar tushunarlikki, masalan 600 dollardan 1600 qilibdi masalan, u katta risk bilan qilgan, u katta risk bilan qilingan narsa vaqtinchalik o'sha paytda o'zida traderga daromad beradi. Bo'ldi, u traderning karyerasi davomi yo'q. Lekin ko'rayotgan 2200 ta odamdan 1,5 mingta odam shunaqa risk qilib ko'radi. Lekin bunaqa risk qilmasdan ham to'g'ri ishlash mumkinligini lekin ko'pchilik tasavvur qilolmaydi. Ko'pchilik etadi. Endi eng asosiy joyga keldim. Ya'ni bizda sizga o'xshagan millionlab kapital yo'q deb upravleniya. Bugun ana shu haqida gaplashamiz. Bugun barchada shans birligini men sizlarga raqamlar bilan isbotlab beraman. Hammada shans teng va hamma ham menga o'xshab millionlab dollar kapitalga ega bo'lishi mumkin investorlar tomonidan. Bugun buni qanaqa qilish sizlarga men to'g'ri yo'lni ko'rsatib beraman. O'zim misolimni keltirishdan va undan oldin o'sha kichik maqsadlarni bilan katta maqsadlarni farqiga nima deydi borsak, ya'ni bizda shuda maqsadlar. Maqsading nima desa, shu sizdan o'rganib, shu 1-2 sim topish. Nimaga 1-2 sim topasan? Mana o'rganib 1-2 milliard topishga harakat qilgan. Vot 1-2 million dollar topishga harakat qilishgan. Ya'ni tradingga kirdingizmi? Siz maqsadingiz o'sha bor pulingizni 5000 dollaringizni upravlat qilib oyiga 400 dollardan 1000 dollargacha daromad qilish bu maqsad emas. Unaqa trading psixologik nagruzkada qolib ketadi. Doimiy ravishda ruhiy bosimda yuradi o'shanaqa. Inson natijada baribir unda shans juda ham kam. Baribir u inson tasavvur qiling, borib yig'ib qo'ygan pulingiz, deylik 10 ming dollar. Masalan, yig'ib qo'ygan pulingiz va keldingiz tradingga, kimdandir bordingiz, kurs o'rgandingiz, 500 dollar to'ladingiz masalan. Xo'p, qanaqadir strategiya bor. Lekin 10 ming dollaringizdan boshqa pulingiz yo'q. O'ytdingizki, va trading man topdim bu sohani, endi erkinman bo'ldi, ishdan ketdingiz, oyligingiz yo'q. Lekin bozor qaysidir oila sizga aytganingizni qilmadi. O'zi aslida siz bozor aytganini qilmagan bo'lib chiqasiz. Deylik bozor siz aytganingizni qilmadi, sizda birinchi oy daromad yo'q, ikkinchi oy daromad yo'q. Juda ozgina minus ketyapti. Bo'ldi, uchinchi oy siz risk qilishni boshlaysiz. Juda ham ko'pchilikka tanish holat, to'g'rimi? Vot, hozirga do'tirishdi. Oxirlar aytmaysizmi? Vot, например. Natijada ruhiy bosim boshlanadi sizda va siz riskga kirish boshlaysiz. Va riskga kirganingizdan keyin tushunarli, sizda o'sha kapitalizmni yo'qotish imkoniyati juda ham yuqori. Yo'qotganingizdan keyin qiyin qarz olishni boshlaysiz. Mana shunaqa, men qo'rqib qolganman shunaqa muammolardan. Xohlayman trader bo'lganim uchun traderlar shunaqa holatga tushishini. Va shu holatda bir gapni aytib o'tmoqchi edim sizlarga, qadrli do'stlar. O'zbekistondagi juda ham ko'p biznesmenlar, mashhur biznesmenlar, biz eshitib qolamiz baribir. Men haqimda fikrlar so'rashganda juda ham nima deydi, salbiy fikrlar bildirishgani haqida ma'lumotlar bor. Juda ham mashhur insonlar, mashhur biznesmenlar, juda ham katta, juda ham katta biznesmenlar. Ularning nazdida men, ya'ni yosh avlodni juda bir ko'pchilikka nima deydi, foydasi tegmaydigan, ya'ni jamiyatga foydasi tegmaydigan va juda ham riskli katta bo'lgan sohaga yo'naltirayapman degan gapni eshitganman. Juda ham mashhur intervyular bergan bir necha insonlar o'zlari elita, endi juda ham kattada ular, juda ham katta bizneslar qilishadi, supermarketlar bir balo. Xullas, shunaqa insonlardan eshitib qolaman, bu bo'lmagan biznes. Endi bo'lmagan biznes, aziz do'stlar, mana shu bo'lmagan biznes qachon mana shunaqa narsaga hozmasligiga ko'rsataman. Qachonki o'sha insonlarni ham, то есть miyasi faqat yoqdan mol olib kelib, yoqda qo'yib, qimmatga sotishdan u boshqasi urvinga o'tganda mana shu gapni aytasizlar, hurmatli katta-katta biznesmenlar. Sababi aynan moliya, butun dunyo moliya infrastrukturasi degan umuman bu sohada, masalan, agar o'sha insonlar masalan Amerika
fondu bazar infrastrukturlarına agar mükemmelroq organizatsiya yoki butun jahon valyuta birjasi yoki deylik umuman kripto bozorini organizatsiya umuman bu fikrlardan albatta qaytishadi. Sababi bu soha kecha paydo bo'lib qolgani yo'q umuman olganda va kelinglar sizlarga siz bilan menga o'xshagan oddiy insonlar boshqaruvchilar top treyderlar bizneslarini qancha то есть summadan boshlashgan fondlarini va mana shu va keyinchalik esa qancha darajagacha chiqishgan va shu ular haqida sizlar bilan mana faktlar misolida ko'rib chiqamiz. Deylik top no, top emas bu просто oddiy o'ntalikni ko'rsataman sizlarga. Mana masalan Talpins masalan, JFP Talpins основатель Element Capital Management qaraylar 2018 yilda tashkil topgan $500 million вот fond Talis. Endi qaraylar. Juda ham talabgor, juda ham talabgor dunyodagi hedge fond boshqaruvchilaridan biri va bu insonning daromadi yillik bu yerda barcha daromadlar yillik 17%, yillik 17% va hozirda uni upravleniyasida $17 milliard bor. Tasavvur qilsalar, mana 2400 ta odam pashta ko'ryapti. Mana shu 2400 ta insondan menimcha 2000 ta odam bu insonni nomini bilmaydi, lekin mana shu siz bilan biz nomini bilmaydigan insonni boshqaruvida $17 milliard bor. Endi 17 masalan, ну, deylik, просто hisoblab ko'ringlar o'zingizlar $17 milliard, то есть o'zingizlar kalkulyatorni ochib, просто vaqt ketadi. 17 milliarddan 17% qancha bo'lishi mumkin? Вот, просто так hisoblab ko'ringlar, qancha bo'ladi? Вот, 10%ning o'zi $17 milliard. Tasavvur qilsalar, $17 milliard atigi 10% o'zida. Вот, 9-chi o'rin, ну, bu endi mashhurroq, Paul Tudor Jones. Buni ham 18 yilda tashkil topgan $500 million yillik daromadi 10% atrofida то есть endi buni под управление yozilmagan ekan. Xo'p 8-chi o'ringa, например, вот Israel. Bu ham 18 $500 million. Endi qaranglar. Hedge fondning aktivi hozir $35 milliard. Doxotni qaranglar. Doxotni qaranglar. To'g'ri 8% yilligi. Bu yilligi. То есть, David Show bu ham sal mashhurroq, qaranglar. $50 milliard upravleniyasida 11% daromadi. Xo'p, David Siegel 700 milliondan boshlagan ekan, вот, yozilmagan. То есть, John Overdeck 700 milliondan boshlagan va 11 va 14% yillik daromad. Bu 18-yil. 18-yilda daxot qilingan ekan. Bu tushundim, то есть 18-yildagi qilingan daromadlar ekan. Uzr, hammadan uzr so'rayman. Tushunarli. Ну, lekin baribir ma'no o'zgarmaydi. Xatoni to'g'irlab ketaman. Men o'yladim, то есть 18-yilda bular shu fond tashkil. Men hozir ochdim, shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Ya'ni bu 18-yilda 2018-yilda qilingan daromadlar ekan treyderlar tomonidan. Hech nima o'zgarmaydi, baribir u fondni bilish mumkin bari fondlarni qancha aniq. Qaranglar, Devon Siegel 700 million, Overdeck 700 million, 11 va Griffinni qaranglar 870 million dollar bir yilda, bir yilda daxotni 9.1%. Endi shuni ko'paytirsalar kelib chiqadi. Ray Dalio juda ham mashhur. Aziz do'stlar, Ray Dalio daromadini ko'rishingiz mumkin. 2018-yil bir yil ichida $1 milliard. 1 milliard dollar. Endi qaranglar, aktivlarni ko'ringlar. $160 milliard. Tasavvur qilsalar, $160 milliard. Va umuman olganda 14%, 6%. Ну, 14% daromad, ну, yiliga Mike Platt $1-2 milliard. $1-2 milliard daromad bir yilda, 20, конечно, ko'p, 25. Shuni qara, bir yilda 25%. Hozir kimgadir bizada investorlarga 25% yiliga daromad beraman desa, ensalari qotib ketadi o'sha insonni. Ko'chaga chiqib, undan ko'ra deydi, Andijon marojniga investitsiya qilaman deydi, to'g'risi. Вот, Джеймс Симс bu просто супер odam, bu matematik, bu Nobel mukofotiga adashmasam laureati bo'lgan, bu dunyodagi eng kuchli algo trader hisoblanadi va mana shu inson mana algo tradingga qiziqishimga sababchi bo'lgan.
Diqqat. 2018-yil daromad 1,6 milliard dollar. Вот. Endi qaranglar. Tushunarli-a, to есть управляющий 10 миллиард, ну туда-сюда 60 миллиард, вот управляющий управление 60 миллиард доллар, Renaissance Technologies компания. Вот mana sizlarga 10 talik. Endi mana sizlarga 10 talik. Mana maqsad, mana raqamlar. Nima biz O'zbekistonda yashaganimiz uchun bunaqa maqsad qo'yamizmi yoki bunaqa fondlarga asos sola olamizmi? Ili qanaqa? Nima muammo? Endi o'zingizlar maqsadingiz bilan bu yerdagi raqamlarni boshqa fondlar bor, kichikroq, lekin raqamlarni qaranglar. Va bitta trader haqida o'pirlashi odam. Endi bitta trader qilmaydi, конечно, bu fondlarda yuzlab traderlar ishlaydi. Va lekin mana maqsadim ko'pchilik baribir qanaqadir boshqa tomonga yo'yishadi, ya'ni shuncha pul topasan, kurslarni nima qilasan? Mana menga kurslar nima kerak? Mana, to есть, men hozirda 10 ga yaqin o'pirlashlar tayyorladim, ularning natijasi. Просто men ularni hozir yulduzlik kasalligi chalinishni xohlayman. O'yveringman, yaqin kelajakda sizlar ularni ko'rasizlar va albatta superkarlar bilan ko'rasizlar. Hammasi yosh-yosh bolalar, например, lekin bularning interesi yo'q unaqa superkarlarda. Bular milliard, bularning raqamlari boshqa. Endi biz takoy. То есть, shu orqali odamlarga qanaqadir yetkazib bermasa, то есть, baribir odamlar maqsadi kichkina bo'lib qoladi, то есть. Baribir boshqacha fikrlayveramiz. То есть, millionlab boshqarsang, 1000 dollarga kurs sotib nima qilasan? Ab, mamlaka fondlarni qanaqa tuzish mumkin? Agar men odamlarga o'zim o'rgatmasam, nima qilishim kerak? То есть, umuman tushunmaydigan odam yoki o'ziga investitsiya qila olmaydigan odam yoki qimmatli vaqtimni yoki bepul sarflashim kerak. Aytinglar-chi, men nima qilishim kerak? Вот так. Va mana shu narsalarni men уже ancha oldin ko'rib, вот maqsadim boshqacha bo'lganda, chunki sizlar va albatta endi menga kelamiz. Va mendagi o'zidan endi biror nima ko'rsating deganlarga va men aynan kichikroq o'zim hisoblada ishlab yurganman. 2012-yilda 11 boshlaganman. То есть menda 2-chi yilda natija bor edi. Rezultat, nu o'zim strategiyam tuzishni boshlaganman va 2013-yilda o'sha yopilib ketgan kompaniyada operatorlashib bo'lganman. Ming afsus, 1 yil yo'qolgan, juda ham katta. Men barcha yiqqan summalarim o'sha kompaniya bilan ketgan. 2014 boshlaganman. 2015 1 yil tayyorlanganman va 2015-yilda Aleksandr Genchik bilan tayyorlanib, uni kompaniyasida operatorlashib bo'lishni boshlaganman. Va ularda bir texnologiya bor edi, Tima degan texnologiya. Tima shu deydi. Ya'ni kelinglar sizlarga o'sha texnologiyani biroz ko'pchilik biladi, pump texnologiyani va o'sha texnologiyani tushuntirib beraman sizlarga. Kelinglar tushuntirib beray. U qanaqa ishlaydi u texnologiya? Например, siz управляющийсиз, ну, например, вот трейдер, а? Например, siz трейдерсиз. Вот. Va o'sha portfel hisob raqami ochishingiz mumkin va portfel hisob raqamida minimalniy summa bo'ladi. Minimalniy summa. Deylik, portfel ochish uchun siz minimalniy summa 1000 dollarga teng, masalan, bo'ldi. Endi qarang. 1000 dollarga teng siz savdo qilishni boshladingiz mana. 1000 dollardan mablag'a balansingiz o'sishni boshladi. Va u saytda ro'yxatda chiqadi u. Va o'sha kompaniyaning saytida 1-o'rin, 2-o'rin, 3-o'rin natijalar chiqadi, kimdadir bunaqa bo'ladi, kimdadir bundoq bo'ladi, kimdadir bundoq bo'ladi. Va albatta odamlarning puli ko'p va albatta odamlar saytdagi ro'yxatdagi treyderlarni kuzatib borishadi va qarashadi, birinchi o'rinda zo'r natija, keyin bitta bosadi, o'shani bosgandan keyin, masalan, o'shani bosgandan keyin qarab chiqadi, uni o'rganish imkoniyati bo'ladi, har oy qancha daromad qilgan, itagdale, например, вот va unga deylik boshlanishiga deylik 2000 dollar investitsiya qiladi. Bir bitta odam investitsiya qiladi. Xullas. Xullas mana. Xullas boshqa odam 5000 dollar investitsiya qiladi. Boshqa odam endi ko'rib, u o'rtog'iga aytadi, u 7000 dollar investitsiya qiladi. Bir necha vaqt o'tadi, u yana o'sishda davom etadi, keyin bu yerga yana 10000 dollar investitsiya qiladi. Bular bo'lsa barchasi mana bu hisob raqamiga ulanadi, 1000 dollarga ulanadi. Hamma ko'rasizlar, 1000 dollarga 2000 dollar hammasi ulanadi, mana ko'rib turibsizlar. Вот 1000 dollar 5000 dollar, например, да. Вот 2000 dollarga 14000, 24000 dollar bo'ldi, общий 25000 dollar bo'ldi. Boshqaruvchining hisobida esa 25000 dollar paydo bo'lib qoladi. Bular masalan 4 ta odam, 4 xil investitsiya. Ko'rasizlar? Va natija sizda mana bunaqa davom etaversa, yillar davomida, конечно, investitsiyalar ko'payib ketaveradi. Bular bir-birini tanimaydigan insonlar. Endi tasavvur qiling,
bir-birini tanimaydigan insonlar, ha? Masalan. Deylik, srednyi 2000 dollardan investitsiya qilsa, masalan. 1000 ta odam, masalan, qaranglar. Oppa, 2 million dollar uj boshqaruvda bor. Yoki 1000 ta odam 1000 dollardan investitsiya qilsa, hech kim tanimaydi. Вот, например. Xo'p, texnologiyaning unikalni tomoni nimada? Mana bu u boshqaruvchiga kirganda, boshqaruvchiga shundoq bosganda uni qoidalarda yozilgan bo'ladi. Maksimum risk minus 20%. Все, maksimum risk. Demak, o'sha 2000 dollar investitsiya, 10000 dollar investitsiya qilayotgan inson boshqaruvchining strategiyasi ishlamay qolsa, 2000 dollar zarar qilishini oldindan biladi. Natijada boshqaruvchida ham ruhiy bosim yo'q. Investor de ham, chunki eng yomon risk oldindan ma'lum bo'lgan va risk 2000 dollarga yetganda savdo to'xtatiladi. Xo'p, eng qizig'i, deylik, agar deylik 6 oydan keyin 1000 dollar daromad qildi, 11000 dollar bo'ladi. Ko'rdinglar, borgan sari risk qisqarib ketyapti. 11000 dollar, 12000 dollar bo'lgandan keyin daromad investorning riski 0 ga teng, tushunarli, minus 2000% bo'lgan, 2000 dollar bo'lgandan keyin ket. Shunaqa qilib o'sib-o'sib ketaveradi, risk kamayib-kamayib ketaveradi va boshqaruvchining natijasi bo'lsa, bir-biriga insonlar aytaveradi, saytga insonlar kiraveradi. Vaqt, masalan, deylik, boshqaruvchining to'g'risida turibdi, masalan. Deylik, 900 kun bo'lgan, bu degani aziz do'stlar, 900 kun degani bu 3 yil degani. 3 yilmi? Bemalol undoq qiladi-da 10 ming dollarni shundoq tashlab yuboradi o'shatga uchun. Qaraydi, natijasini hali 20% deylik, eng yomon risk 17% bo'lgan, masalan-da. Вот, и так далее. Va и так далее, то есть ko'payib ketaveradi. Bu пока вот biz, bizani uringdagi treyderlar uchun optimal, ya'ni sizlarni, bizani, ya'ni jon salam, endi sizlarga ajoyib tarixni ko'rsatmoqchiman. Aziz do'stlar, 2005-yil. Вот, давайте так, men sizlarga o'sha tarixdan boshlayman. Va o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar bu narsani. Men mana hisob raqamiga kirdim. Bir necha mana bitimlar bir necha yil oldin mana ko'rishingiz mumkin 2015-yil va etapma etap qaysi etapdan qaysi etapga o'tilganini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Вот 2015-yilga kiramiz hozir. Вот 2015-yil kompaniya 27-iyulda ochilgan edi Gerchiko kompaniyasi va biz mana avgustdan boshlaymiz 2015 va 4 yillik bu yerda 2019 avgust 1 qaranglar. Avgust qani avgust mana avgust 1 ketdi. Okey qilamiz va kutamiz albatta chunki 4 yillik istoriyani zagruzka qilish kerak. Va o'sha zagruzka qilib bo'lgandan keyin sizlarga 4 yillik istoriyani ko'rsataman va oilani ko'rsataman. Bu yerda rekordli oila bor. Qaysi ma'noda o'sha paytlar men uchun rekord bo'lgan oila mavjud. Bu hali ham вот ketdi mana. Qaranglar. Zagruzka qilib bo'ldi. Так, времени басаман. Время. Айз достлар, қарайлар. 2015-йил 09:24, 24-сентябрда савдо бошланган, қарайлар. Депозит from мана ҳисоб 1000 доллар, яъни 1000 доллар очилган 24-да ва 25-да биринчи инвестиция келган. Мана қарайлар. 64-20-62-54 da new investment. Depozit gani çınarlı ya. Bu yani uzun mu? Pulum, 1000 dolar. Все, 1000 dolardan başlandı. Depozit ketti 3000 dolar. Uji oyun ahırlarda ketti bana karayla 1000 dolar. 5000 dolar. Summanana karayla 3000 dolar. 2600 dolar. 2000 dolar. Yani, bula new investment. Yani investorlar yangi summa investisiya qilgan. Karayla summa ile o'sha payt qanaqa skromniy bo'lgan. 6 dollar, 40 dollar, 30 dollar. Qaranglar, lotlarni qaranglar, 0-1 lot, stabilni o'sha paytda 0-1 lotdan chiqilmagan. Take profit, stop losslar hammasi joy-joyida. Mana ko'rib turibsizlar, to'g'ri. Mana ketdi, ko'rdinglarmi? Keyin ketaverilgan
natijada mana kimdirlar o'sha yechib olgan daromadini 150 dollar mana yechishni boshlagan mana yana yechilgan 500 ketdi lekin new investment ko'rdim ham kichkina kichkina summalar kichkina hamma qaysidir конечно bitta minusi bor bu yerda idealniy texnologiya emas qaysi manada любой investor yechib olishi mumkin qanaqadir любой paytda ну bu investorlar uchun qulay конечно ko'rdinglarmi ketavergan endi qaranglar aziz do'stlar scrollni ko'ryapsizlarmi qanchalik uzun bu qanchalik uzoq muddatli mana bu qaranglar qanchalik uzoq muddatli ko'rishinglar mumkin 2016 yil mana 2016 yil 2017 yil 2018 yil ketdi 2019 yil ko'rasizlar judayam ko'p bu yerda minglab bitimlar bor bu yerda tushunasizlarmi o ketaveradi bu mana 2019 yil va mana tugadi qaranglar mana 2019 07 30 2019 07 30 va qilingan daromad juda katta summa kutgan bo'lsanglar kerak u paytlar unaqa summa yo'q edi yo bor edi endi bu eng katta portfelim bo'lmagan o'sha paytlar ну kompaniya bilan boshlaganman mana почти 290 ming dollar daromad va qaranglar qancha o'ynagan investorlar judayam katta summa investitsiya qilishgan 1 million 736 ming 600 lekin 1 million 307 ну kimdir kirgan chiqqan kirgan kimgadir qaysi oy daromad yoqmagan и так далее tushunasizlarmi o'sha paytlarda chiqib ketgan и так далее va mana tugatilgan vaqtda oxirgi mana oxirgi sell limit qo'yilgan ekan 07 30 da qo'yilgan ekan ko'rdinglarmi 07 30 da qo'yilgan ekan bu degani iyul ko'rdinglarmi iyul 2019 yil ana endi 2019 yil setni o'zidan o'tamiz shetni o'zidan o'tamiz tak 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 endi hozir boshqa hisobga o'tdik mana ko'rib turganinglar ya'ni real hammasi va 2019 endi qarang mana bu terminal загрузка qilyapti давайте bu загрузка mana bu yerda ham bir 50 mingdan oshiq сделка borda вообще undan ham ko'p shuning uchun загрузка qilyapti mana загрузка qilguncha sizlar bilan boyagi hisobni hop kirillik bilan tushuntiraman sizlarga qaranglar matematika juda yam ko'pchilik shuni ham ortiqcha gaplar qilishgan qaranglar nimaga u hisob 2019 yilga yopilgan sizlarga shuni ham matematikasini tushuntirib berib ketay shunchaki bu psixologический holat ruhiy holat ko'pchilik biladi harmoniya fiks degan shu hisob bo'l ну qaranglar xullas nima bo'lgan deylik mana hisob raqam mana bunaqa o'sib ketayotganda mana manda o'sha paytda hozir ko'rsataman sizlarga shunaqa moment bo'lgan то есть judayam katta qilingan daromad minus bo'lib ketganda mana deylik 4 yil davomida masalan deylik 700 ming dollar daromad qilingan bo'lsa o'sha omadsiz oyda katta minus bo'lgan va natijada mana bunaqa down bo'lganga man bu statistika buzilgani uchun o'zim qoidani buzganim uchun judayam ko'p daromadim ketib qolgani uchun bu hisobni yopganman ну ничего страшного то есть hech qanaqa muammo emas ну shunaqasi ham bo'lib turadi man sizlarga endi statementni ko'rsatib beray qanaqa просто qanaqa savdo bo'lganini mana bu qaranglar mana sizlarga o'sha yillar davomida 4 yilda hisob raqamni ko'tarilib borishi mana ko'rishinglar mumkin mana qanaqa ko'tarilib borgan ko'rasizlarmi вот endi загрузка bo'ldimikan qarang haliyam загрузка bo'lyapti haliyam загрузка bo'lyapti va sizlarga yana boshqa raqamni ko'rsatmoqchi edim asosiy ya'ni 2019 yil tugagan va 2019 yil avgustdan boshqa partnyor ishlar start qilingan va judayam загрузка bo'lishi qiyin bo'lyapti chunki bir necha mingizda terminal glyuchit qiladi metatrader judayam glyuchit qiladi va sizlarga любой mana manda mana hozir ko'rsatayotgan ikkita portfelimni ну ulab ketilgan ko'rasizlarmi 7 yillik отчет 7 2015 2022 7 yil va bilasizlarmi то есть mana ham o'sha man o'zimni o'sha boya sizlarga ko'rsatgan treyderlarim borku top 10 talik ulardan kuchli deb hisoblamaganman o'zimni
Ya'ni ko'rdinglarmi, eng kattasi 25% daromad yiliga. Endi savol, hurmatli kuzatuvchilar va treyderlar, qayerdan raqamlarni olasizlar? To'g'ris, oyiga 20%, 10% qilar ekan bu 20% bo'ldi. Unaqa insonlar yo'q prosta, tak stabilni oyiga unaqa qiladigan. Qaysidir oyga o'xshab qoladi, katta risk bilan shunaqa daromad qiladi. Lekin kichik risk bilan chiroyli istoriyani olib ketgan holatda ko'rdinglarmi qanchalik investitsiya oqib kelishini o'sha insonga aytishinglar mumkin. Ha, bunaqamidi investorlarmidi, то есть 1000 dollardan 1 million dollar qilish o'rgatasmi deb o'ylov deydiganlar topilgan topiladi ichinglarda, конечно. Bu endi qanaqadir, bu ham bitta afsona. Nima farqi bor? Вот investitsiya qilingan summa 1000 dollar, to'g'rimi? Va natija qilingan bo'ldi, lekin o'sha 1000 dollar 1 million dollar investitsiya kelgan-ku po faktu, to'g'rimi? Вот и всё. Вот, загрузка qilib bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin. 2019 yil 1 avgustdan ochilgan. Уже bu yoqda investitsiyalar boshqa summa aziz do'stlar. Bu 2054 ming, 25 ming, 20 ming. Уже bu yerda umuman boshqa raqamlar. Вот, endi qaranglar. Buni ham mundoq qilamiz. Bu всё istoriyani bosdim. Hozir bu yerda ham juda ham ko'p ko'rishingiz mumkin. 19-yil, 20-yil, 21-yil, 22-yil, например, вот. Masalan, oxirgi bitimni ko'rsataymi sizlarga mana mana shu yerda. 2022 yil 26-iyul naturalli gaz, bu bitimni ko'pchilik ko'radi, ko'rgan, bilgan, например, mana va mana 1600 dollarda yopilgan va qaranglar, 540 ming dollar daromad bu 2019-yildan beri, mana 2019, 20, 21 3 yilda 540 800 daromad. Va bu yerda ham juda ham ko'p investorlar o'ynagan, ko'rib turibsizlar, 9 million 289 ming va snyatsiya 9 million 690 3000 va bu yerda ham mana shunaqa ko'rib turganingizda, agar prebilni bossak, mana bu yerda investitsiya qilingan summalar umumiy miqdorda eng yaxshi bitim, mana Dow Jones'da ochilgan ekan 33 ming dollar, eng yaxshi 3 ta bitimni ko'ramiz, 22 ming va 18 ming. Ko'rdinglar, endi eng yomon 3 ta bitimni ko'ramiz. Bular yechib olingan summalar va bitimga qaytamiz. Eng yomon bitimlar 13 ming, 14 ming, 14 ming, 12 ming. Ko'rdinglar, bari birga 2 birga 3 satnashini to'g'ri kelyapti. Ya'ni risk managementga doimiy ravishda amal qilib boringan. Любой oyi ochishi mumkin. Bu yerda eng yomon oy, eng yaxshi oy va t.d. va qaysidir oy minus, masalan minus bo'lgan, ko'rsatishim mumkin sizlarga. Masalan, aynan shu portfelda, masalan, deylik, mana hozir последний qaranglar, mana последний месяцni bosdim, mana hozir chiqdi, mana 10800 dollar va 10800 dollar daromad bo'lgan bu yerda va bu oy qaranglar, 670 ming dollar yechib olingan, например, va bu period qilamiz, например, deylik, qaranglar. Masalan, deylik, iyun oyini ochamiz. 1-iyun. Va qaranglar. Marhamat. Minus 21 ming. Например, endi qaranglar. Iyun. Например, ну, просто сравнить qilamiz. Например, mart. Например, mart oyi 31. Окей. Опа, qaranglar. 100 ming. Esinglardami, neftiga qo'yinglar, mana o'sha neftda ishlangan asosiy daromadlar, mana hammasi neftda. O'sha paytda esinglarda bo'lsa, urush boshlangan paytda neftda juda ham kuchli signallar bo'lgan. Вот. Ko'rdinglarmi, mana shu natijalar, то есть, uzr. 300 ming pashti, to'g'rimi? 300 boyagi natijani qo'shsak, bizda qancha edi? 280 ming edi. 280 ming qo'shamiz, 540 ming, например, mana qaranglar, hisoblaymiz. Bizda 820 ming dollar bo'ldi. Endi robotlar ishlagan daromadni ko'ramiz va uni ham qo'shamiz albatta. Zonasi qolib ketibdi yana. Ko'rdinglarmi, qancha bekorchi odamlar bor? Ya'ni 2,5 mingta odam ko'rayotgan joydan 2 mingta. Nimaga? Chunki ular 1000 dollardan qanaqadir 1 million qilishi bor. Bu nima farqi bor? Mana robotlar qilingan. Давайте ana qilamiz, partnerskiyni ochamiz. Robotlar qilgan daromad mana 249562, например. Va tushunarli-a, demak, mana bu yerga agar biz 2 plus 250 ming qilsak, to'g'rimi? Qarabsizki, 1 million 70 ming bo'lib turibdi. Mana sizlarga o'sha qilingan
million va birinchi ajratilgan investitsiya haqiqatdan 1000 dollar. Prosta to'g'ri yondashuv, sabr, natija va mana sizlarga o'sha raqamlar. Lekin afsuski, bunaqa yondashuv, bunaqa ketma-ketlik ko'pchilikda mavjud emas. Tushunasizmi? Va sizlarga mana bu faktni ko'rsatishim mumkin. Mana o'sha texnologiyalardan biri, например, deylik, вот Alpari kodda bir o'kar, например. Qaranglar. O zo'r misol ekan, qaranglar. Masalan bitta upravlyashchi. Men hech qanaqa portfelga investitsiya kiritinglar demoqchi emasman bu misol uchun, chunki bular juda riskovni o'ziga yarasha. No, lekin kelinglar, tanasan ko'rsatay sizlarga. Mana Alpari kompaniyasini PAM ratingini ko'ramiz. Moriarty birinchi o'rinda turgan odam, qaranglar. Birinchi o'rinda turgan odamning istoriyasini qaranglar-da. Hisob raqami manda kelgan bashdi, qaranglar. 7 yil u 7 oy. Endi qaranglar, upravleniyasida qancha pul bor? 3 million 325 ming dollar. Investorlar sonini qaranglar. 4624. Endi qaranglar bu upravlyashchini qanaqa pul yiqqanini. Давайте bo'lamiz. 3 million 325 417 bo'lamiz 4623. Realmi? 7 adashmadimmi? 720 dollar ko'paytiramiz 4623. Da ko'rasam, ya'ni srednyi 4623 ta odam bir-birini tanimaydigan odam 700 dollardan investitsiya qilganda upravlyashchini hisob raqamida 3 milliondan oshiq pul bor, ko'rasizlarmi? Mana shu boshqa Alparida daje 1000 dollar ham emas edi, kichkina summa edi. Mana shu ham kapital endi o'ziga qo'shgan, mana kapital upravlyashchini kapitali atigi 26700 o'zini kapitali, lekin boshqaruvni qaranglar va qilgan daromadini ko'rsatdingmi sizlarga shuncha yillar davomida. Ya'ni demak, investorlar ancha pul yetishgan, ulgurgan ekan, qilgan daromadi 4 million 337 ming. Tasavvur qilsa 4 million dollardan oshib pul ishlagan va zo'r joyini topdim, qaranglar. Vlajil qancha? Boshqaruvchi 1000 dollar. Vlajili. Получили. Так, qani. Ayo, boshqa narsa ekan. Не важно, не суть. Chunki Alparida 300 dollarga pomchot ochsa bo'ladi va natija qilishni boshlagan 2006-yildan boshlab, mana ko'rishingiz mumkin. 2016-yildan mana 2015-dan boshlagan. Sekin daxotini ko'tarib ketavergan, investorlar ham ko'payib ketavergan. Hamma kichkina, yo to'g'ri, endi men srednyi oldim 700 dollar, kimdir 100 dollar ham investitsiya qilgan, kimdir 50 ming dollar investitsiya qilgan, kimdir 100 ming, kimdir 75 ming. Не важно. Просто o'rtacha investorlar soni juda ham ko'p. Shuni hisobiga upravlashdi. Endi savol, bu imkoniyat kimda yo'q? Hammada bor, sizda ham bor, любой odamda bor. A buning uchun u maqsadni to'g'ri qilib, vaqtni to'g'ri, ya'ni o'rganaman, natijaga harakat qilaman. Ani oxirgi paytda hamma yozyapti, azaka, puntinani analiz qilib bering. Nima qildi desam, bay ochib qo'ydim, past ketib qoldi. Bu juda ham xunuk narsa, o'rtoqlar, bu juda ham xunuk narsa. Bizda odamlarning ruhiyati nihoyatda slabiy va slabiylashib ketyapti. Maqsadlar juda ham kichkina, boyagi raqamlarga e'tibor beringlar. Вот, shuning uchun shunga yarasha bizani ham maqsad albatta o'shanaqa sizlar ko'rgan fondlarga o'xshab, boshqaruvchi treyderlarni ko'paytirish va mana o'zi asosiy vazifam mana shunaqa boshqaruvchi treyderlarni tayyorlash. Shunchalik vaqt bilan, lekin bar hamma shoshadi. Aytganimni ko'pchilik qilmaydi, keyin ustidan yurishadi. Вот, va bizda O'zbekistonda ketayotgan jarayon esa afsuski super professional upravlyuvchi treyderlarni tayyorlashga jazm bermaydi, chunki reklama juda ham ajoyib, to'g'ri, o'quvchilar, bizning o'quvchilar ko'rsatgan natija yo'q, to'g'ri, boshqaruv unaqa. Xullas, mana shunaqa, lekin haqiqiy trading mana bu natija. Ko'rib turgan bo'lsangiz, 10%, 15% yiliga, lekin summalar ko'payib ketgandan keyin, katta summalar bo'lgandan keyin sizda daromadingiz boshqacha bo'ladi. U kechirasiz, 15% 1 million dollardan 150 ming dollar, tushunasizmi? Вот. 10 million dollardan tasavvur qilinglar qancha bo'lishini, 1.5 million dollar masalan 15% katta summa bu, tushunasizlarmi? Lekin shuncha narsani ko'rgandan keyin, "Amanda buncha pul yo'q" deyishga haqqingiz yo'q.
Çünkü hazırki teknoloji sizde 1000 dolar vlajeni kılıp milyonlar dolar upravleni alışızgi sebep bola oladı. Kopçilerde investor da kopçili uzun uzun değil. Investor tapamayın. Ben investor yok. Netice kılış kişiliği. Ben yoksa 1000 dolar taşıp koyayım. Sekeyen çizin tepeyi karab neticeni. Investorla okup geledim. Çansılam. Вот. Şunun için investor o 50 минут gapirib mana o'zi ham tinmasdan. Вот, aziz do'stlar, o'yli ana haqiqiy raqamlar mana shular, haqiqiy maqsadlar shular va qo'yilgan summa 1000 dollar haqiqatdan, to есть 1000 dollardan men qaldiganim yo'q va natijalarni o'zingiz ko'rdingiz, 7 yillik natija 1 million investitsiya, ну, doimiy ravishda kolibaniya qilib turgan va 1 million dollardan oshiqroq 7 yil ichida daromad. Va faqatgina bitta narsani ko'rd. Afsuski bu man, ну, umuman afsuski deyman. Da, afsuski boshqa natijalarni sizlarga ko'rsata olmayman. Lekin sizlarga faqat bitta narsani, bu qanchalik reallikni sizlarga bitta narsani ko'rsatib bermoqchiman xolos. Kelinglar. Nimaga? Mana o'rganmasangiz, reallik, mana o'rganmasangiz kimdan o'rganasiz deydi. Savdo g'oyalarini ochamiz. Sizlarga qanchalik odamlarga prosta raqamlar, motivatsiya prosta ko'rishinglar mumkin mana o'quvchilarim uchun ochilgan. Albatta 7 minut reklamaga ruxsat berasizlar. Так, demak, так, давайте. Давай. Diqqat bilan eshitamiz. 26-iyul, aziz do'stlar, va diqqat bilan eshitamiz. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Diqqat bilan naturalni gazni kuzatib turinglar. Klapani hayga yoniga keldi va yaxshiroq signal model bo'lsa, selga harakat qilsa bo'ladi. Faqat ehtiyot bo'lamiz, chunki Klapani maksimum doim kuchli trendda o'z kuchiga ega bo'ladi. Bilamizki, Klapani maksimumdan narx kichik proboy bilan ložный proboy berish ehtimoli ham bo'ladi. Mo'minda potensial kodda aynan shu instrumentda shuning uchun naturalni gaz. Demek ishtiyla hammasini mana o'sha naturalni gaz, aziz do'stlar, mana naturalni gaz va mana 1 soatli time frame. Xo'p, demak mana 4 soatlini qo'yamiz va qaranglar, mana 26-chi o'sha kuni. Mana past qarasanglar, o'zingizlar tekshirib ko'rishingiz mumkin. Давайте oq grafik qilsak yaxshi ko'rinadi. Mana mana 26 mana chiziq qo'yaman. Mana pastda ko'rishingiz mumkin. Bu 25 va mana bu 26 ko'rdinglarmi? Demak, mana shu paytda g'oya berildi o'quvchilar tahlil qilish uchun. Mana qaranglar. Mana naturalli gaz qanchalik quladi? Ajoyib ketishini qaranglar. Вот. Endi давайте men sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Bu telefonimda bor shu narsa. Последний неделя qilamiz. Последний неделя. Так. Mana bu, mana boshqa portfelim. Mayli, bir marta ko'rsataman. Mana qaranglar, ko'rishingiz mumkin 26-chida pastdagi 3ta bitimni ko'rishingiz mumkin. Natro N gaz va mana 3ta bitim amalga oshirilgan. 38 ming dollar, 39 ming va 89 ming 800 va tepani ko'rishingiz mumkin. Umumiy daromad 233 ming dollar bu bir hafta davomida. Bu boshqa raqam, bu boshqa shot, bu то есть endi bizda investorlar bilan etika bo'yicha biz umuman investorlarni aktivlarini o'z ommaga ko'rsatishimiz kerak emas. Ну, mayli исключение bir marta haqiqiy sizlarga просто мотивация bo'lish uchun mana просто aytildi. Va misol doimiy ravishda bugun ko'rdinglarmi fondlarni ko'rsatdim, o'zim misolni isbotlab berdim. Mana sizlarga просто то есть натуральный газ курсат бердим ва оша куни 26-чи 3 кун олдим ва 27-чида қилинган даромад ko'rsatilgan 200 000 доллардан ошиб 230 000 доллардан мана мисол. Ва булар албатта бир қанча вақтдан кейин ва булар бу қоялар берилган ўқувчилар ҳам анча олдин кирганда айтмоқчи бўлганимки, мақсадим бу реалли бозорни ҳақиқий бу ерда энди қанча капитал борлигини айта олмайман, шунчаки даромад кўрсатдим. Bu albatta investorlarning kapitallari, xalqaro investorlarning kapitallari va umid qilaman shunaqa bir maqsad payti kelib o'quvchilarimni albatta shunaqa natijalar kutib qolaman. Va bu imkoniyatni albatta beraman va hozirda 10 ga yaqin boshqaruvchi traderlar boshqardim va ularga
bir necha million dollar investitsiya ajratishga qaror qildim. Ya'ni ajratib bo'ldim, lekin ularni oshkor qila olmayman. Albatta, hamma narsaning o'z vaqti kerak. Ularni chaqirishga haqqi yo'q. Hozir men ularga bergan vazifam shunchaki bozor bilan birga bir qoling va hech nimaga chalg'imang, hech qanaqa kurslarga berilmang. Hozircha maqsadingiz fondni yuritishni bo'lishi takdali. Va to есть hech kimga bir oy, ikki oyda trader bo'lishni va'da bera olmayman aziz do'stlar. Va kimda sabr bo'lsa, kimda mana shunaqa raqamlar qiziqtirsa va haqiqiy soha sifatida o'rganmoqchi bo'lsa, вот. Va boyiga bitta gap to'rmi to'xtim bor ekan, bitta gap aytaman. Boyiga biznesmenlikka qaytamiz. То есть bu yoshlarni kazinoga o'xshagan narsaga jalb qilyapti. Agar shunaqa o'ylaversak, mana bu qat Paul Tudor Jones'ga o'xshagan upravlashchilar bizda hech qachon bor. To'g'ri, sohada juda ham ko'p risk bor. To'g'ri, nu bilmaganga risk bor ekan. Bu bilmaganlarga risk. To'g'ri, то есть qanaqadir ko'p ishchi kuch ta'minlanmasligi mumkin, lekin bizda ham fondlar chiqsin, milliardni upravlashchilar. To'g'ri, ko'pchilik minus qilishi mumkin, lekin biz qanchalik jiddiy yondashsak, qanchalik bu infrastruktura, moliyaviy infrastrukturalarni rivojlantirsak va qanchalik professional yondashsak, bizda xuddi shunaqa boyga top 10 talikka o'xshagan fondlar bizda ham paydo bo'ladi albatta. Bo'lmasa shunaqa yuraveramiz. Bugun mandan dars olib, ertaga o'quv kursi ochib, darsga shunaqa ketishimiz mumkin. Albatta, menimcha hech kim bu narsani xohlamasa kerak va maqsadni ko'tarib qo'yamiz, ruhiyatimizni ko'taramiz. Bu juda ham muhim narsa. Chunki shunaqa esimizga keladi, men xafa bo'lib ketaman. Shunaqa maqsadlar qo'yib turgan paytda, shunaqa investorlar bilan ishlab turgan paytda, shunaqa investorlar ko'p, potensialli va treyderlar yetishmayotgan paytda azaga tam real hisobni o'rgating, qanaqa ochadi, qaysi brokerda ishlaysiz, qaysi prilajeniyada ishlaysiz, xafa bo'lib ketaman, to'g'risi. Unaqa savol berish uchun bilmadim. Ну, xolas biz uju farzandlarimizni qanaqadir sverxsposobni qilib tayyorlashimiz kerak, ularning ruhiyatini kuchaytirib. Vot oddiy Google'ga kirsang, hamma ma'lumot bor, yo'q, lekin hamma prosta o'sha insonni o'zidan so'rab o'rganib qolsa-da, hamma narsa oson bo'lsa. Notani shunda tugatamiz. Yuqori notani aziz do'stlar. Vot albatta savol javobga men albatta kiraman. Qamelaga katta rahmat. Stabilni 2000 ta odam bo'lib turganiga va maqsadlarni katta qo'yamiz, to'g'ri yondashamiz va albatta efir so'ngida shuni aytishim mumkinki, onlayn kurslarga welcome. Faqat 1 yil bizlarda davom etadi. 2 oydan keyin hech kim trader qilib qo'ya olmayman va onlayn kurslarimiz effekti ana endi ko'rinishni boshlaydi. Ya'ni 1 necha yil oldin, 1-2 yil oldin va albatta uni sizlar yaqin kelajakda ko'rasizlar. Va ko'pchilik yozadi har kun, lekin biz hech qayerda e'lon qila olmaymiz. Faqat efirlarda e'lon qilaman. Nima qilay? Chunki eng ko'p odam efirga kiradi va 1 yillik professional kurslarga yozilmoqchi bo'lsangiz, fondni boshqarish darajasiga qiziqsangiz, onlayn akademiya albatta so'zini direktga o'zimga qoldiringlar va sizlar bilan 2 daqiqadan keyin savol-javobda ko'rishaman. Hammaga omad. O'zbekiston chempion.